bugun biz qanday qilib youtube kanalini to'g'ri va youtubening talabiga muvofiq tarzda yaratish haqida sizlar bilan gaplashamiz youtube kanal yaratishda sizga kerak bo'ladigan eng foydali maslahatlarni beramiz biz bu yangi kanalni yaratishda uning asosiy bosqichlari va eng muhimi kelgusida undan foyda daromad olish uchun youtube kanalini yaratishda nimalar qilishimiz kerakligi haqida siz bilan gapiramiz va ularga to'g'ri ko'rsatmalar maslahatlar beramiz videoda siz bilan men sherzod siz motivator uz kanalida hozir biz bu videoda kanal yaratishning umumiy yo'nalishlari uning turlari va e'tiborga loyiq bo'lgan muhim nuqtalari haqida gapiramiz youtubeda yangi va endi ish boshlagan bo'lsangiz siz o'z qobiliyatlaringizga ishonchsizlik sezsangiz bular hammasi youtubedagi ishingiz boshlarida sizga shunday tuyulishi bular normal holat siz buning uchun aslo qayg'urmang youtubeda ishlashni tashlamang video yarating qolganlari o'z o'zidan yaratilib asta sekin o'z yo'liga tushib boradi aslida ham hamma ish boshlanishida qiyin tuyuladi shunday qilib youtubedan daromad qilish uchun kanalni to'g'ri yaratishda nimalarga e'tibor berishimiz kerak va eng muhimi bu videoda siz youtube kanalingizni yaratishda nimalar qilishingiz kerakligi va uning qanday to'g'ri yo'llari borligi haqida juda judayam oddiy juda judayam foydali juda judayam tushunarli bosqichma bosqich maslahat yo'l yo'riq ko'rsatmalarini bilib olasiz kanalga obuna bo'lishni unutmang chunki biz youtubeni o'rgatuvchi unda to'g'ri rivojlanishni o'rgatuvchi va youtube uchun videolarni to'g'ri tuzishni ularni yaratishni o'rgatuvchi bepul videolar video darsliklar haqida tez tez videolar chiqaramiz ularni sizlarga ham o'rgatib siz bilan bo'lishib boramiz videoga like bosing layk like bizni yangi mavzular ustida ishlashga undaydi balkim siz bu haqida ancha vaqtdan beri o'ylab yurgandirsiz youtube kanalini yaratish niyatingiz borligi va shu yo'l bilan qandaydir qo'shimcha daromad qilishingiz mumkinligi haqida o'ylagandirsiz yoki siz, Yo, siz tomoshabinga o'zingiz sevgan kasbingiz haqida youtubeda gapirishingizni yoki turlicha mavzularda qiziqishingiz haqida tomoshabinlarga o'zingizning kanalingizda gapirishingiz mumkinligi bo'lgan o'zingizning youtube kanalingizni ochishni xohlagandirsiz va bu rejangizda bordir ham umuman olganda bu orqali youtubeda o'zizni ifodalash uchun sizning yangi ijodingiz yoki qandaydir sohadagi fikrlar sizlarda yanada kuchayib ketganini biz bilamiz va bular haqida o'ylab ko'rgandirsiz ehtimol sizda men o'zimni youtubeda sinab ko'rishim kerak degan fikrlar bordir ham ayni shunday paytlarda sizda savollar tug'ilgan bo'lishi mumkin kanalni ochishda nimalar qilishim kerak deganlaridek aslida esa bular to'g'ri fikrlar haliyam yoki hech qachon youtube kanalini ochishga kech bo'lgani yo'q chunki biz sizga nega kech emasligini faktlarda misollar keltirib ular haqida gapirib ularni sizlarga tushuntiramiz ammo siz bir narsani oldindan bilingki youtube degani youtubea ishlash ishlash va izlanish deganidir albatta bu jismonan ish yoki og'ir ish emas balkim bu aqlan yoki qalbdan ich İç ichingizdan o'zingizning qandaydir qobiliyatingizga yoki bilimingizga suyanib ularga ishonib boshlashingiz mumkin bo'lgan ishdir balkim siz youtubeda bo'sh vaqtlarim bo'lganida video chiqaraman yuklayman deb o'ylashingiz mumkin boshida unga videolar yuklasam bo'lgani keyin esa hech ish qilmasdan divanda cho'zalib televizor ko'raman youtuber degani shu deb o'ylasangiz unda siz juda juda xato fikrlaysiz aslida bu unday emas chunki siz o'zingiz video yaratasiz videoga mavzuni ham o'zingiz tanlaysiz uning tarkibi kontent yaratuvchisi va uni sotuvchisi ham o'zingiz bo'lasiz chunki siz o'z videolaringizni ommalashtirib ular ustida ishlashingiz kerak siz moliyani tushunishingiz va qaysi yo'lda qancha pul sarf xarajat qilishingizni uni qanday yoki qanchasini nimalarga sarf qilishni va kelgusida kanalning yanada rivojlanishi uchun kanalga qilinadigan sarf xarajatlarini bilishingiz kerak chunki youtube sizning ijodingizga mehnatingizga yarasha haq ya'ni maosh to'laydi kanalingizni boshlovchisi va muharriri o'zingiz bo'lasiz unda esa videolarni montaj qilish ishlari va shunga o'xshagan ishlar ham sizning bo'yningizda aslida umuman olganda esa bu katta vazifa va mahsuliyatli ish agar siz yaxshi faol va katta auditoriyaga ega bo'lgan kanal yaratmoqchi bo'lsangiz umumiy qilib aytganda siz bu yuqorida biz aytganlarimizdek youtubedan daromad qilishni xohlasangiz u holda siz bu hozirgi videoni mazmunini uning tarkibini yaxshi va to'g'ri tushunishingiz va ularni bajarib bilishingiz muhim va shart bo'ladi youtube bu yoqimli qiziqarli va yaxshigina daromadli ish siz ham hamma narsani to'g'ri sifatli bajargan vaqtingizda yoki sifatli bajarsangiz siz o'zingizning kanalda yangi va qiziqarli mavzularda tez tez videolar yuklasangiz kelgusida yaxshi daromadlarga ega bo'lishingiz mumkin lekin bu yerda ham xuddi boshqa ishlarda bo'lgani kabi vaqt va kuch sarflashingiz kerak bo'ladi shuning uchun biz siz ushbu kontentni yoki videoni tomosha qilishingizda youtube nima u nima haqida ekanligi va uni tushunishingizni xohlaymiz siz bu videoni tarkibini va uning mazmunini to'liq tushunishingiz uchun biz sizlarga uni o'tkarmasdan videoni oxirigacha ko'rishingizni maslahat beramiz to'g'ridan to'g'ri töğru aytganda siz youtubeda videolaringiz tufayli ularning ortidan ularga ulangan yoki ularga qo'yiladigan reklamadan daromad qilishingiz mumkin ya'ni siz yaxshi kontent yoki mavzu yaratsangiz va youtubeda o'z ustingizda qattiq ishlasangiz maqsadga yaqin bo'lasiz va shunga yarasha haq maosh olishingiz bo'lgan gap siz bu daromad ortidan o'z turmush tarzingizni yaxshi tiklabgina qolmay balkim boshqa katta ish va katta g'oyalarga ham qodir bo'lasiz agar siz o'z daromad darajangizni ko'tarmoqchi bo'lsangiz unda siz o'z biznesingizni youtubeda ochasiz va unda o'zingizning mahsulotlaringizni yoki xizmatlaringizni jismoniy shaxslarga sotasiz ularni o'zingizning kanalingizda reklama qilgan holda tovar aylanma oborotini va ularni sotilishini yurgizib uni boshqarasiz yoki hech bo'lmaganida siz birov buyurtmasini yoki mahsulotini reklama qilib turib momaygina daromad qilish imkoni ham sizda cheksiz bo'ladi to'g'ridan to'g'ri reklamalarni kanalingizda namoyish qilishingiz orqali daromad qilishingiz mumkin sizga tovar yoki qandaydir mahsulot yoki xizmatlarni reklama qilgin deb buyurtma bergan shaxslardan yoki korxonalardan siz kelishilgan tartibda daromad qilishingiz mumkin siz obunachilarni ishonchini qozongan bo'lsangiz kanalingizda rozigrishlar o'yinlar ham o'tkazishingiz va boshqalar kabi avtomobillarni ya'ni yutuq egalarini egalariga taqdim etishingiz mumkin hozirgi kunda bunday ro'zigrishlar bunday o'yinlar trendga aylanib ketayotgan bir paytda va biz bilamizki bundan keladigan daromad juda ham yomon va kam emas va bu sizning o'zingizga bog'liq bo'ladi bu esa o'z yo'lida aynan youtubening o'zidan keladigan daromaddan ham anchagina ko'p daromad bo'lishi mumkin ya'ni bu sizning videolarni prosmotr ko'rishlari va uning reklamalari hisobidan keladigan daromaddan ham anchagina ko'p daromad bo'lishi mumkin yoki boshqacha qilib aytganda youtube monetizatsiyasidan keladigan daromaddan ham anchagina ko'proq daromad bo'lishi mumkin agar siz kanal ochib unda yaxshi rivojlanib kanalingizda ko'p obunachilarga ega bo'lsangiz sizda daromad qilish uchun youtubeda juda ko'pdan ko'p imkoniyatlar mavjud men shuni bilamanki o'zimda kechgani kabi ko'pchilik kishilar youtubeda kanal ochish uchun qandaydir to'siqlarga uchrashadilar yoki ular o'zlarida qo'rquv yoki tortinishlar balkim uyalish yoki o'ziga ishonchsizlik yoki bilimi yetarlicha emasligi kabi tuyg'ularni ular o'zlarida his qilishadi yoki ular ko'p holatlarda endi kanal ochishga kech bo'ldi degan xayollarda ham turib qoladilar birinchidan youtubeda kanal ochish uchun hech qachon ham kech emas ko'tarilishi va muhokama qilinishi kerak bo'lgan o'zbek tilidagi mavzular sohalar yo'nalishlar kontentlar qiziqarli videolar youtubeda judayam kam tushunarli qilib aytganimizda youtubeda yaxshi sifatli va tomoshabin talabiga mos sifatli va qiziqarli kanal yaratish uchun o'zbek tilida ajoyib va dolzarb mavzular g'oyalar va yo'nalishlar judayam cheksiz hozirgi kungacha ham o'zbek tilidagi kanallar ularning tarkibi va mavzulari o'rtasida youtubeda raqobat judayam kam ya'ni boshqa tillarga nisbatan o'zbek tilidagi mavzularda youtubeda raqobatchilar kam bu degani o'zbek tilida ko'tarilishi muhokama qilinishi yoki o'rganilishi kerak bo'lgan ko'pgina yaxshi mavzular yo'nalishlar sohalar judayam ko'pdan ko'p kub, yildan yil ularga talab kuchaymoqda va ko'paymoqda qolaversa qo'pol qilib aytganda siz youtubeda mol mulk sotmaysiz aslida esa o'zingizning ko'plab mayda detallardan yaratilgan ijodiy mahsulotingizni sotasiz ular birlashib birgalikda ushbu sizning youtube kanalingizni yaratadi va bu sizning youtube kanalingiz deb ataladigan mahsulot yoki daromad manbai bo'ladi shuning uchun youtubeda hozirgi kungacha ham o'zbek tilida hamma yo'nalishlarda to'g'ridan to'g'ri raqobat judayam kam siz uzoq o'ylashingiz yoki qiynalishingiz mumkin kanal yaratishda qaysi mavzu yoki yo'nalishni tanlashni bilmasdan bu ishda to'xtab qolgandirsiz siz, siz birinchi navbatda qaysi yo'nalish va mavzu yoki kanalning asosi uning maqsadini tanlashingizdan oldin siz youtubeda siz tanlagan yo'nalish va mavzuga doir boshqa youtube kanallarini ham ko'rib chiqing siz tanlagan mavzu yoki rejangizdagi yo'nalish yoki mavzuda kanallar borligi bu siz uchun yaxshi belgi hisoblanadi siz boshqa tillarda ham o'zingiz tanlagan reja yoki mavzu haqida boshqa kanallarni ham ko'rib chiqing ularda obunachilari soni ko'p bo'lsa demak bu dolzarb va asosiysi xalq tomonidan talab qilinadigan mavzu hisoblanadi ba'zi holatlarda buni aksi ham bo'lib chiqishi mumkin bu deganim siz reja qilgan mavzuda yoki yo'nalishda yaxshi katta auditoriya va ko'p obunachiga ega bo'lgan kanallar bo'lmasligi ham mumkin ammo bu degani bu soha va bu mavzu yoki bu siz tanlagan yo'nalish yomon xalq tomonidan talab qilinmaydi degani emas balki uning aksi aynan shu kungacha shu soha yoki shu siz tanlagan mavzu yo'nalishida yaxshi o'zbek tilida youtubeda sifatli kanal kontent yoki mavzu yo'qligini bildirishi ham mumkin yoki bu siz tanlagan mavzu shu kungacha muhokama qilinmaganligi ham sabab bo'lishi mumkin oh, in, har ikki holatda ham siz zarar ko'rmaysiz agar siz o'z ishingiz yoki sohangizning ustasi bo'lsangiz rejangizdagi mavzuda qandaydir boshlang'ich bilimga yoki tushunchaga ega bo'lsangiz u holda sizda youtubeda ijod qilish uchun imkoniyatlar kam emas yaratgan kanalingizda buni sinab o'z shaxsiy ishingizni ijodingizni ochishingiz uni boshlashingiz mumkin boshqa chet tillarini ham bilsangiz u tilda erkin gapira olsangiz bulardan aynan ingliz tilini siz bilsangiz demak sizni youtubeda katta zafarlar kutmoqda chunki ingliz tilida olib boriladigan kanallarni asosan chet davlatlardan ko'riladi youtube esa ingliz tilida yaratilgan va ingliz tilida olib boriladigan kanallarga boshqa tillarga nisbatan uch to'rt marta barobar ko'p haq to'laydi bu haqiqatdan ham shunday ingliz tilida olib boriladigan kanalga youtube eng ko'p haq to'laydi balkim bunga sabab u yerda ularda rivojlanishning oldinligi va ilg'orligidir chet tillarini bilmasangiz ham mayli bilgan tilingizga yarasha daromad qilasiz biz hozir bu yuqorida aytib o'tganimiz bu siz youtube kanal ochishingiz uchun sizga mavzu tanlashda yordam beradigan maslahat va ko'rsatmalar edi agar siz kanal yaratishda uning ichki texnik sozlamalarini va ijodiy studiyadagi sozlanmalari haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz bizning kanaldagi boshqa videoga o'tib ularni ko'rishingiz mumkin kanalimizda yangi youtube kanali yaratishda uning texnik sozlamalari haqida alohida videolar mavjud siz kanal ochishdan oldin mavzusini tanlashingiz kerak va siz unda tajribalar o'tkazishingiz mumkin o'z kanalingizni ochib unda ish yuritganingizdan so'ng undagi vaziyatni youtube algoritmiga qarab kanal mavzusini yoki uning yo'nalishini keskin o'zgartirib borishingiz ham mumkin ya'ni youtubeda ishlab unda tajriba o'tkazyapsiz va siz ustingizda ishlayapsiz siz bu ish o'zingizga qanchalik yoqqanini youtubeda tajribalar yuritib turlicha foydali mavzular yaratib o'z bilimingizni va qobiliyatingizni sinab uni yuksaltirib rivojlantirib borishingiz mumkin youtubeda siz bitta mavzuga qolishingiz shart degani emas asta sekin rivojlanib boshqa mavzu yoki yo'nalishlarni ham ko'tarib ular ustida ishlab youtubeda tajribalar yuritishingiz mumkin biz sizlar uchun youtubeda kanal kanalga qanday qilib yo'nalish tanlash uchun qanday formatlar borligi haqida video chiqargan edik kanalimizga o'tib u videolarni ham ko'rishingiz mumkin sizga video muharrir dasturlari qiziq bo'lsa aynan ularning qanaqa va qanday bepul turlari borligini va ularni qanday va qayerdan qanday tarzda o'z kompyuteringizga o'rnatishni xohlasangiz va video muharrir dasturlaridan qanday to'g'ri foydalanishni va ularni o'rgatuvchi video darslik yozishimizni xohlasangiz unda siz shu hozirgi video rolikni mingta layk olishi uchun o'z hissangizni qo'shing videoga layke bosing ushbu videoni tanishlaringiz yoki yaqinlaringiz bilan bo'lishing videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling o'z fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring xohlasangiz kommentariyada shunchaki salom yo'llang bu biz uchun qadrli va biz ham albatta sizga javob yo'llaymiz biz shu hozirgi video 1000 ta like olganidan so'ng biz sizlarga qanaqa va qanday bepul tegin va yaxshi ishlaydigan kompyuterda ishlaydigan video redaktorlar ya'ni video muharrir dasturlari borligi haqida va ularni to'g'ri ishlatishni o'rgatuvchi uçu, sizlar uchun video darslik tayyorlaymiz va siz ularni kompyuteringizga o'rnatib olishingiz uchun ularga o'tish yo'llanmalarini beramiz ulardan qanday to'g'ri foydalanish haqida video darslik yaratamiz videoga layk like qo'yishni unutmang chunki bu bizni yanada boshqa mavzular ustida ishlashimiz va yangi videolar chiqarishimiz uchun bizga quvvat va ilhom bag'ishlaydi kanalga obuna bo'lishni unutmang chunki biz youtubeni o'rgatuvchi va youtubedan daromad qilishni o'rgatuvchi bepul video kurslar video darsliklar haqida tez tez videolar chiqaramiz va ularni sizlarga ham o'rgatib siz bilan bo'lishib boramiz sizlar bilan videoda men sherzod keyingi videoda ko'rishguncha xayr